içinde işinizi açken izle ne iş bulma açkensiz der ama ne iş bulketken. Sana bir malam ne şirket kız geldim. Cüslerin gibi olmuyor. Şu okuma gelsen derce senden de meyve uğru genelden. Siz ama şu okuşu az okuma gelmesiniz. Ben işte otonomiyem ayıblarım kimdi? No, yakışıyım ben blogger ben. Yakışıyım ben buntarka mı? Kayır desen ken. Ben razımsa tuz kayıp dedim de. Koy sen koyun sen. Çorun kayıp. Kama koyadı 15 kere. Benimce bu hakta padronla yapma gelmesi için. Bize de birinci vardı bol. Yani ekskluziv. Assalomu alaykum ko'rsatuvimizning kuzatuvchilari Fashion Friends loyihasida intervyu. Bugungi mehmonimiz stilist, model va dizayner Cosmodynis brendining asoschisi Madina Mahmudova. Assalomu alaykum. Salom, salom barchaga. Rahmat taklifingiz uchun. Menga bo'lib vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Juda ham kutdik sizni, ko'plar kutdi. Qachon olasizlar? Qachon olasiz? Va nihoyat mana ko'rishdik. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sizga rahmat chaqirganingiz uchun. Madina opa, o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot aytib bersangiz. Da, ko'pchilik meni Madina ismim bilishmaydi. Ko'pchilik meni Riksi yoki Dina deb tanishadi. Prinsip o'sha Instagramdan oldin ochgan paytim ham Dina deb 7-8 yil oldin ochganman. Men model, aktrisa, dizayner, image maker, stilist va blogerman. Вот, 24 yoshdaman, yaqinda 25 ga kiraman. Вот, va moda sferasida уже 8 yildan beri o'z faoliyatimda boraman. Anchagina vaqt bo'pti. Mana 1 yil bo'ldi brendingizni ochganingizga. Yaqinda pokazam qildingiz. Cosmodynis brendining DNKsi nima? DNKsi birinchi o'rinda O'zbekistonda mentalitetdan chiqmasdan turib, chiqmay turib qanaqadir kosmik notkalarini futuristik o'sha kelajakka to'g'ri bo'lgan stilni aralashgan bir hol desam bo'ladi. Chunki mentalitetdan o'zim ham chiqqim kelmaydi. Masalan, ko'pchilik aytadi, mentalitetimiz yoqmaydi, unaqa o'zbeklarni yo'q, men yaxshi ko'raman mentalitetimizni, ham hurmat qilaman. O'shaning uchun har doim yopiq kiyimlar, uzun там свободный kiyimlar chiqarishga harakat qilaman, не вульгарный, потому что men uchun aynan слишком вульгарный yoki сексуальный kiyimlar chiqarish bu там дешевроq deb o'ylayman. Chunki DNKsida aynan shu mentalitetimiz, kosmik notkalari, futuristik notkalar bor. Tushunarli. Mana bahorda siz birinchi debyutni kolleksiyangizni pokazni qildingiz. Tabriklaymiz senga avvalo. Juda ham nerealni obrazli edi. Rostdan ham kosmetik obrazlarga o'xshash. Shunaqa ideyalarni qanaqa qilib olasiz? Qanaqa qilib shunaqa необычный narsalar keladi? Juda ham qiziq. O'zi xarakterimni har doim anaqa analiz qilaman-da. O'zim ham bilmayman, aqlimga kelgan narsalarni nimadan ilhomlanayotganimni bir paytlar o'zim ham tushunmayman. Но оказывается, bu narsa hammasi kichkinaligimizdan yashab kelgan narsamizga bog'liq ekan. Masalan, oyim o'zlari ham tikuvchilar, kichkinaligimda tikib berardilar kiyimlar. Ko'pchilik bu standart holat bo'lishi mumkin, chunki ko'p dugonlarim ham oyisi, da, siz ham oyisi mo'sh tikuvchilardir. Tam opam esa grimyor bo'lganlar. O'sha sfera menga juda ham qiziq bo'lgan. Har doim Binkovda o'qigan paytlarim men naturasi bo'lib berardim. Kimono obrazlar bormi, feya, elf obrazlari bormi, aynan shu fantastik obrazlarni meni ustimda, meni yuzimda yaratganlar. Boshdan oyoq bu narsani his qilganman va bu narsa menga yoqqan, ya'ni o'zga sayyoralikka o'xshash, fantastik bitta personajga o'xshash. Yoqqan. O'shlardan kelib chiqqan holda qanaqadir o'zim ham raskripashonni xohlagan narsamni kiyib yurganim uchun odamlar meni yangicha ko'rinmoqda deb o'zi otsenka bergani uchun ham chetdan men для меня это нормально, обычный образ, но boshqalar uchun необычный ko'ringan. O'shaning uchun kosmetikki ekanmi bu qiz? Anu nima? O'zga sayyoralikmi deb masalan tikuvchilarim ham aytadi yoniga kelgan paytim ham o'zga ani boru, o'zga sayyoralik qiz boru, yonimga keladi, tiktiradi, meni g'ibat qilishar ekan-da, mana bu yerda. O'zga sayyora. Shunaqa chetdan shunaqa o'zga sayyoralikka o'xshab ketganim uchun qanaqadir odamlarni ham vizgladini analiz qilgan holda, o'zimni kichkinaligimda yashagan narsalarni ham analiz qilgan holda qanaqadir уже базовый kiyimlar, lekin
o'sha o'zga sayyoraliklarni notkalari bilan qanaqadir aqlimga ideyalar kelishni boshladi. Конечно же, Fashion Week'da man aynan stilist bilan ishladim. Aynan kiberpunk stilida stilizovati qiladigan umches degan qiz, dugonam. Juda ham talantli qiz. Ular bilan birga ishladik va juda ham zo'r mashina narsa, futuristik detallar bilan aynan mana shu yorki achkilar bormi, kelajak matritsa achkilari bormi, futuristik avangardlashtirdik obrazlarni. И вот endi kela shu prošlidan и вот odamlarni ko'rishiga qarab ideyalar keladi. Конечно же, o'zim ham ilhom kelishini kutaman, chunki masalan, nimaga mass market emasmiz? Chunki kutib o'tiraman, вот qattan ilhom keladi. Вот ko'rib o'tiraman, nasmotrinis degan narsa ham bo'lish kerak. Polibom nima trendda emas, hammasini ko'rib o'tirishingiz kerak. O'shanga qarab, keyin hamma narsani birlashtirgan holda уже o'zimni ideyamni qo'shib, nimalardir o'zgartirib, keyin уже такой mini-mini kolleksiyalar chiqartiraman. Вот. А шунда сиз чиқарган коллекцияларингиз кўп эмас, где-то 5 та 6 та бўлади, тўғрими? Или же кўпроқ ҳам қўврасизми? Масалан, кўпинча заказга ишлайман. Масалан, уже битта нарса чиқардимми, битта фасонни 2-3 хил рангда чиқараман. Кейин фотосессияни қилганимдан кейин қайси ранг сотилса, сразу кўпроқ тикиб қўяман, сотилади кейин. Ёки, например, sotilmaydiganlarni ko'p bo'lmasin, необычный, слишком необычный авангард образларым бар, вечерний көйнекларым бар, там необычный. Тоже ularni limitni qilib chiqaraman. Faqat zakazga yoki вот 3 ta dona chiqaraman, 3 ta odamda bo'ladi shu narsa. Но yaqinda bitta turk bola yozdi meni kommentariyamga bezbetlarcha. Nima deydi? Men bu ko'ynegimmi, mana shu ko'ynegimmi? Turtsa-da bular tikib sotishibdi, ancha sotishibdi. Zo'r o'ylab topibsiz, mana shu fasoningizni ancha sotdi tursa-da dedi menga. Dedim, smisli? Zato tanab qo'yibdi mardlar. Da, dedim, значит, men уже Turtsa bilan ishlashim kerak, men значит, Qozog'iston bilan ishlashim kerak, men yana ham ko'proq rivojlanishim kerak dedim. O'shaning uchun maksimal darajada o'sha mass marketlashishga harakat qilyapman, no buning uchun, конечно же, sex ochishim kerak, do'stlar. Katta daromad kerak. Da, katta. Lekin shu obrazingiz bazavi bo'lib chiqqanda ham, pasinevna kunga ham vecherniki zo'r tushadi. Aksessuarlar bilan taqsa, menga ham ko'rib rassa yoqqaning ideyangiz. Juda ham havasim keldi. Men живой ko'rib turaman. Живой deb вообще undan ham zo'r ekan. Hozirda sizni texiz yo'q, faqat tikuvchilaringiz bor, to'g'rimi? Voy, bitta dona tikuvchim bor. Yaxshi ham shu tikuvchim bor, yaxshi ko'raman. Bitta dona tikuvchim bor, u ham o'zi tsex. Bir yil qidirdim o'sha tikuvchimni, bir yil juda ham qiynaldim. Instagram rassa qidiruvlarini ko'rib, ehe dedim o'shanda. Qancha mani materialimni buzib qo'yishdi, qancha pulim ketdi, qancha adashdim Viber'da, qancha bir soatlik uzoqda yashaydigan tikuvchilarni topdim, yoniga borib, qancha qatnadi, просто yo'lga ketib qolaverdi pulim. Masalan, juda ham ko'p pul ketdi bu narsaga. И oxirida yaxshi ham Darfora dizayneri o'rtog'im Baha Toshbayev вот ular yordam berdilar. Tikuvchilar bilan tanishtirib qo'ydilar i xudoga shukr hozir o'sha ayol bilan ham kolleksiyamni ham o'sha defilega chiqqan kolleksiyalarim bo'lni hozirgacha tiktirib olaman. Zo'r tikarkan. Shunda dizaynersiz o'zingiz hamma eskizlarni chizasiz. Tikuvchi o'zlari bichib tikadilar. Hozircha bittagina. Bittagina da. Oho, shunda ham shuncha narsalar qilasiz, qoyil. Ko'plarda 2 ta 3 ta bo'ladi de, shunda ham ulgurishmaydi. Siz bitta tikuvchi o'zingiz bilan hamma narsaga ulgurvasiz. Da, da, da. Shunda ishingizni ochganingizda nech pul bilan ochgansiz daromad? Nech pul ketgan? Misol uchun o'tgan safar shatani 100 dollar bilan boshlaganman de, bitta 2 ta qilib. Siz ham shunaqa bitta 2 ta boshlayotgansiz-ku faqat zakazga. Samarincha ko'p pul ketkazmagansiz. Shateni endi okey, u o'qigan. Bu sferani qanaqadir master-klasslariga borgan. Men вообще просто sanabiman ham nechul ketkazganim. Sizlarni не помню. Просто o'sha kiyim hali ham sotilyapti, qolib ketgan yaqinda. Вот kecha bitta qiz oldi. Birinchi kolleksiyamdagi kiyimni 12 ta 30 talab tiktirib tashlaganman. И yotibdi просто o'sha kiyim. И всё. Hali ham yotibdi deb shunaqa tipa sotilmadi. Keyin yana yangi kolleksiya chiqardim. Yana o'zimni endi sinadim-da, хорошо, вот
nima menga yoqyapti, chiqarib olaman. Hamma aytdi, ba'zi bir narsa chiqar, ba'zi bir narsa chiqar. Yo'q. Men o'zimni stilimni sotaman dedim. O'zimni направлениямni sotaman dedim. Men kerak emas, men tam okey, yomonlashmasi, tam женскийni ko'yinglar. Meni stilim emas bu narsa tam. Asal kiyinishdan da, niyet eti ne mayo eti. Prosto bana için udobni kiyin bo'lish kerak, svobodni kiyin bo'lish kerak i trendlarga mos tushadigan qanaqa kiyin bo'lish kerak. Konechno, universalnost bilan ajralib turish kerak. Поэтому o'zimni stilimni sotishda juda ham qiynaldim. Klientlaringiz topgunishcha ancha vaqt ketadi. Hozir endi aytyapman. Endi odamlar vot 1 yildan keyin mandan vot kecha endi sotib olishni boshlashyapti o'sha birinchi kolleksiyamdagi kiyimlarni. Men, конечно, xursand bo'laman. Значит, уже люди меня начинают понимать, mani направлениямni hurmat qilib. По-любому любой сфера душа sizni hurmat etabiga kelganingizdan keyin odamlar sizni признавать qiladi, kiyimlaringizni olishni boshlaydi. Agar standartlarga uyadigan, to'g'ri keladigan bo'lsa, u kiyimlar prinsipi mass market bo'lib sotilib ketaveradi prinsipi. Agar o'zingizni направлениеңiz уже noldan yaratib, juda ham ko'p yillar olishi mumkin. Da yaxshi ham men blogerman. Yaxshi ham men buntarkaman, o'zimni kachats qilaman, u направлениеm kachats qilyapman o'shaning uchun. Вот так вот. Qiyin bo'ldi. Hozir aytib o'tdingiz, opangizlar Binkovda o'qigan ekanlar. Siz ham o'sha yerda o'qishni orzu qilmaganmisiz yoki shu dizaynerlik sferasida qayerdadir kiribmi, o'qib ko'rish niyati bo'lmaganmi? Ko'pchilik so'raydi, даже aytishadi, shu o'qimagansan, даже sandan nima ham o'rganardim. Yo'q, men именно qanaqadir vot odamni ham gapi bor. Xohlasang o'rganasan. Kurs pulsa o'sha kerak emas, bu narsaga pul ketkazish, xohlasa odam o'rganadi. O'shaning uchun hayotimda shunaqa eshiklarni o'zimga ochganmanki, shunaqa возможностьlarni o'zimga yaratganmanki, через tanish bilish orttirib, tam dugonlarim bilan ko'rishib, fotosessiyalar qilib, o'zimni rivojlantirib, planlar qilib, ko'proq mechtat qilibda, o'zimga o'zim eshiklar ochib, o'zim o'pitda o'rganib ketganman. Vot любой сферani, modellikda ham o'qimaganman, aktyorskida ham o'qimaganman. Dizaynerlikda ham, imijmeykerlikda ham, blogerlikda ham vot hech qaysida o'qimaganman, no har bittasiga kirgan bo'lsam ham o'xshab ketdi. Unga kirdim, yana o'xshadi, vot dedim. Как так dedim. Хоть хорошо, masalan, aktyorskida ham men kirgan paytim tam insasini qotirishdi, aktyor, aktrisalar kimligini aytmayman, конечно, no ko'ra olishmadi. Nominatsiya olgan paytim bo'ldi, ko'rgan bo'lsangiz, samoy lutsha женская роль nominatsiyasini oldim. Aynan mana shu kinofestivalida o'sha Burak Ozchivitlar kelgan payti, undan oldingi yilida juda ham katta мероприятие bo'ldi. O'sha payt voy omadi kelibdi deb qizdi deb hamma просто birga aktrisalarni ko'ryapman, birga ishlaganmiz, lekin o'sha kuni festivalda ko'rmani ko'ryapti. Salom endi bermoqchiman deb burilib ketyapti. Men vaqti tushunmay qoldim deb, smisli mani orasiga olishmayapti aktyor aktrisaning birinchi payt bir paytlari. И вот, например, endi boshda har doim shunaqa bo'ladi. No sizni prezident qilish uchun har bitta sferada sizni hurmat qilish uchun juda ham mashaqqat kerak. O'shaning uchun, конечно же, o'qimay turib bu narsani qilish qiyin, no. Siz nimaga o'qimaganman? Как сказать? Даже, конечно же, ota-onamni ham ayblagim kelmaydi, no o'zimni o'zim ko'targanman deya olaman. Конечно же, поддержка bo'lgan. Qiyinchiliklar bilan erishgan ekan shu kungacha. Yaxshi ham поддержка bo'lgan, chunki ya'ni faqat qila olasan, ты сможешь и всё. Hozir shu gaplarni o'zi odamni qancha yordam beradi. Qattadir o'qigandan ko'ra yaqinlaringiz sizni поддержка qilsa, o'shalarni menga поддержка qilyapti deb ko'tarishga harakat qilasiz. Da, no, masalan, sizda ko'proq opt bo'lgan ekanda, ilmiydan ko'ra opt narsalar bo'lib shu kungacha yetib kelibsiz, qoyilda. Hozir ham o'qib harakat qiladi, kurslarga boradi, pul ketkazadi. Siz shuncha bilim pulini ishingizga tiqqan ekansiz hammasi. No, agar kursga o'qiganimda может быть tezroq ko'tarilgan bo'lardim. No, men aynan kurslarni nimasidan qo'rqaman? Bitta qolipga kirib qolishdi. Например, hozirgi rejissyorlar даже aynan teatralnida o'qigan yoki agentstvada okey ishlashi mumkin. No, teatralnida o'qigan aktyorlar bilan ishlagisi kelmaydi nimagadir hozirgi rejissyorlar yoki masalan, o'zim ham ko'p
pokazlarda oturgan paytlarim srazu bu mana bu model mash agentsiyadan mash model mana bu agentsiyadan imini yurishidan pokotkasidan taniyman. Chunki ko'p modellar bitta qolipga kirib qolgan uje. Bu narsadan uje qochish kerak chunki individualnost yo'qolib ketyapti, hamma bir-biriga o'xshab ketyapti. Odamlar pul qo'yapti bu narsadan. O'shaning uchun hammadan ajralib turish uchun lekin shu qiyinchilik bo'lgan bo'lsa ham hammadan ajralib chiqib turibsiz-da. Sizni obrazingiz, sizni face'ingizni ko'rib sразу biladi odam, "O" deydi-da. Instagramda darji videolaringizda yana dizaynerlarga, yoshlarga yordam beradigan videolar qo'yasiz ko'pincha. Hozir nima trendda, nima o'sha anti-trend bo'ldi, o'sha narsalarni ko'rib ham ko'plarga menimcha yordam berasiz deb o'ylayman men. O'zimga ham qiziqib ko'raman, "O, nima qo'yibdi ekanlar bu safar?" deb. Rahmat. O'z niyatim ham shu bo'lgan. O'zi Turtsiyada o'z faoliyatimni boshlaganman. O'sha Turkiya haqida ham gapirib bersangiz bo'lar ekan. Shu modellikda, modelligiga shu 15 yoshimdan boshlab qiziqishni boshlaganman. Qana qilib kirib qolganman bu sferaga. 15 yoshimda Instagramni ochdim, 16 yoshimda telefonga tushirishni boshladim o'zimni portret. Просто uyda 17 yoshimda da уже turkchani o'rganamazgina уже o'rtoqlarim paydo bo'ldi. Ular bilan ko'rishib уже fotosessiya qilishni boshladim. Keyin o'sha narsani уже ko'rgandan keyin, xohlagandan keyin niyatim bor edi. Istanbul Fashion Week'da chiqqim kelyapti. Istanbul Fashion Week'da model bo'lib yursam endi endi bo'ladi-yu, niyat bo'ladi. Ko'pincha bitta podiumga chiqsam bo'ldi, niyatim amalga oshadi. Tipo, всё больше eng katta niyatimga erishaman o'sha payt. Eng katta niyatim shu edi, Istanbul Fashion Week'ga chiqish. Keyin bitta dizayner yozib qoldi o'sha payt va Instagramingiz zo'r ekan. O'sha paytda даже 5000 podpisingiz bo'lsa, odamlar sizni tanirdi. Tipo, bu yerda ham rivojlanmagandi-ku internet. O'sha paytlar ham 2016-2017-yilda Turtsiyada 5000, 10000 podpis, 10000 bo'lsa, vasha zvezdasiz. Mana shunaqa bo'lgan paytlarda menda 3-4000 mana shunaqa podpisliklar bor edi. Kollejda уже odamlar men bilan rasmga tushib boshlayapti. Mana shunaqa popularnost уже oshishni boshladi. O'zim ham qayrolmayman, ya'ni oddiy chetda o'zbekistonlik qizmanda, например. Tam qizlar menga kukuka deb qarashardi. "Na, chiroyli qiz. Tanisha bilirmiz, falan, çok güzelsin falan böyle." Sonra ya тоже, "Da, конечно, типа, давай, давай знакомиться." Shunaqa deb qarashganiga o'zim ham hayron qolganman. Keyin bitta o'sha dizayner yozgandan keyin qaradim, biz pokaz qilamiz deyapti. Har doim tashqarida pokazlar ustrayavim, Krasnodorojka to'shiyimizda de. Bu ham bir tema, ya'ni buni hozir ideya bo'lib qolyapti. Sizga-ku odamlar uchun o'zim qilmoqchiman bu narsani. Hammasini aytmaymiz unda. Da, и типа смотрю, o'sha joyda blogerlar yuribdi там. Meni ham chaqiryapti, qarayman. Hamma popularni как раз meni tanishgim kelayotgan odamlar, o'zimni urvimdagi odamlar. Keyin no xudo xolasa может быть meni kolleksiyam Fashion Week'ga ham olinishi mumkin dedi. Voy duo qilaman, ya xudojon, ya xudojon duoma. Keyin 2 oydan keyin realni menga aytishyapti, Fashion Week'da chiqadigan bo'lyapti meni kolleksiyam deb и Istanbul Fashion Week'da chiqqanman, yig'lab yorganman realni bu narsa niyat. Da, shunchalik toza bo'lgan niyatim shu amalga oshdi. 6 oy deganda model bo'lib ketdim. 6 o'sha 6 oygacha men portfolio qildim, fotograflar bilan tanishdim, o'zimni rivojlantirdim. Instagram birovlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, fotograflar начинающие yozdi, ishlash xohlashdi. Хорошо deb portfolio qilib oldimda, keyin Fashion Week realni chiqdim. Keyin qaradimki, и всё, что ли, dedim. Ya'ni bir xil, конечно же, qadriga yetadi bunaqa momentlarni. No, men chiqdim, shu 2 sekundni men мечтать qildimmi, dedim-da o'zimga qarab. Bitta chiqdim, odamlar ko'rdi meni и просто chiqdim kirdim и всё и всё что ли я об этом мечтала я вообще-то я заслуживаю большего dedim man qo'limdan ko'proq narsa keladi bundan shuni мечтать qildim dedim menda bo'ldi значит дальше больше dedim o'zimga o'zim и уже qanaqadir aktyorskiy bilan shug'ullanishni boshladim там kliplarga chiqdim ozgina o'zim yana ham rivojlantirishni boshladim videolar tushirishni boshladim montajlar qilishni boshladim o'zimcha har taraflama rivojlandim endi keyin вот oxirida уже fransuzki jurnal obloshkasiga chiqdim. Paoletta degan eng katta ishlarimdan bittasi. O'rangan bitta qizni obrazi edi. U obraz nima haqida edi? Kosmosda ham din bor degan
tematikada olingan fotosessiya. Aynan lokatsiyalari takoy kosmetik lokatsiyalari deb. Menga mos, ya'ni Fransiyadan odamlar kelib, menga biletlar olib, o'sha payt Toshkentda edim. Уже просто дам алыш кеп кетдим, айламны көрүшкө, шуна эле кайтыш билет. Туркияда болгон а фотосессия. Да, Турцияда, Салда көлү, Туз көлү, Памуккале, Каппадокия, машинака необычный жойлорду болгон. И вот, şu işim en katta desem болады. Хохлаган ниятым вот Париж, Франция журналында обложкада чыгыш, оган үчүн уже бул точка болду. Сизге мос образлы болгон, необычный, прям нереальный. Ачыкмас. Самый ну вулкан аста. Башыда там ойладым, көпчүлүк моделлерим жетади. Там оранган аны модель бүгүн келмейапты. Вай, маны орап коюшту дизайнерлер там деп нет. Я говорю, ты особенная, потому что ты очень красивая, дима, саңга сочин көрсөтүш керек эмес. Не обязательно, чтобы показать свою красоту. Шунака ёптырып койсоң, значит, сан яна эм яшнысан дима. Көпчүлүк вот өткөн эле вот digital формат болгон пайтта Fashion Week-те мен айнан оранганларды поддержка кылдым. Өзүм кастинг директор болдум. Оранганларды чакырды, но азгина самооценкасы жетмеди уларны. Баары бир уялчан кызлар көпү. Ошонга чыгара алмадым. А так Дилназа па поддержка кылды. Там рози болду шу нерсеге. Дилназа Умурзаков. Hamma Instagram'ı portlatgan video metrodagi pokaz. Pokaz. Bu ideya qanaq keldi, keyin juda ham ko'p shoshuvga sizga yengilik olib keldi. O'zbekistonga yengilik olib kelgan pokazlardan bittasi bo'ldi. Da. Da, juda ham shoshuvga bo'ldi. Shoshuv bo'lib ketdi bu narsa. Endi, конечно же, ma o'zim metroda video xohlab o'tdim. Oldindan beri kiyimanga o'zimni mobilografimga aytib qoldim, metroda video tushirish mumkin emas. Degan keyin bo'ldi, umidimni uzdim bu videodan. Endi qolma qilsam ekan dedim. Keyin уже o'zimni kichkina komandam bor hozirda. Namik modelim, mobilografim, content makerim, Amina Bell juda ham professionalni тоже content maker. И вот стилистом барды Умчес бир ишлеп отудык и хаммабыз канадыр бирлашканыбыздан кийин кийин Жора Жамшит барды, Жораев тоже мобилогер. Хаммабыз бирлашкандан кийин канадыр улар ям метрода давай немато чүйүл давай деп дишти. Уже хаммабызда бунтарский такой мотивация уйгангандан кийин болду, кетти, короче, деп. Не болса болду деп. Да, пакетлер менен өзү лөлүлөргө окшоп кирибиз реально. Колумузда нарсалар, өзүбүздү кийим, аяк кийимлерибиз, сумкаларыбыз qatli qo'ysa ekan deb yurimiz edi. Kirib olganmiz metroga. Yurimiz narsa bilan hamma mamna qarab o'tdi. Hamma prem. Я не понимаю, что это, но это прикольно смотрится. Deb tipo yonimizga ayollar keladi. A, kimsizlar? Qanaqa brand va model? Modelmisizlar? Modelmisizlar? Dizaynermisizlar? Voy, zo'r ekan. Mana qizman model, mana qizman model dam. Olinglar, dam naqa narsalar deyishdi boshlashdi. Keyin qaravamız, lütüm interesini. Smotr, kim sırası politeskiyle keldi yanımızga, böyle çürmeyle, nününün karucu. Atak, ham mani kolda telefon. Sizge mümkün metroda, otken elden beri mümkün videoyla alış, siyomkala kalış. Ruhsat alış gerek. Aynen, profesyonel siyomka uçun ruhsat alış gerek. Atak, telefon uçun ruhsat alış prinsipi şartımaz. No, bizge nama deyişti, sırası anı kulama. Aynen, çürü aldık videolarımız anı, naka pakaz var, naka oganımız yok, prost videoyuz aldık. Adam, biz миллион марта өттік. Давай, сначала, сначала, давай, пройди сначала, деп отырмыз да. Иштилмейапты метродан. Бәле, бәле, мен шоқын там. Нет, почему ты так ходишь? Давай сначала, давай, деп аны қылып, бірімізге мәслихат беріп, позалар қылып, енді жүрміз да, енді овалды видеоны монтаж қылдық. Кейін TikTok-та көтеріліп кетті бұл видео и монтажерімізге телефон қылыпты. Май блогерімізге. Кейін tez yetib kelinglar, короче, tepadan biz uni qilishyapti. Napregают, короче. Hamela komanda bo'lib yetib kelinglar, короче, deyishdi. Keyin biz начали шуганяться, короче, nima qilamiz, nima qilamiz, qanaqasiga nima qilamiz. Bo'ldi, qamab qo'yadi 15 sutkaga, короче. Keyin endi hayajonlandik, конечно, keyin endi hopdi bordik. Endi bordik. Telefonlarimiz olib qo'yishyapti, adres, telefon, hamma narsani yozibmiz kirishdan oldin. Endi yani to'g'risini ham notor yozsangiz ham bo'lmaydi endi. To'g'risini yozishingiz kerak. Keyin kirganimizdan keyin qarasak pasportning rasmlarimizgacha
Sparbı seriyalar geçe turuptu de, kopyalar geçe rasım, hammasın bor turuptu. Oturupmaz, aytım, çıkıp gitmeydim mi video dedim, çetke bütke dedim. Prinsipe ma protif masadım, çıkıp gitmedim, çıkıp gitmeydim. Kaka razinse, tozu hayıp dedim de, koy sen koy insan prinsipi de. Yani koy sen koy var, yok çıkmaydı dedi. Eh dedim. Çıkış gerek dedim, dedim daha sana çıkış kulağına. Gereği dedim. Çıkmayı dedim. Prosta tepba degele için suhbat otkız deyik. Predupredizat kıl deyik de etip koyuşumuz için bu narsanı oldu. Sizlerine az gine siyopka bunak. Rasim yapıp koyuştu. Ki etti, onu naçalinege mi etti vattı bange. Ya na vas patpisin mi apşet de gövürüd. Ano sadokatta oyna gendiyse gövürüd. Wow, da oturum ben de. Realde bu bir saat konuşu gövürüd. Da da oldu. Было приятно даже от деле мана подписчигим. Яни зор босилар зор чиқибди. Мунақа вульгарни нарса йўқ. Очиқ нарса йўқ. Киимлар яхши деб айтишди. Метромиз ҳам тоза экан деб ўзларини ҳам ана қўйиб қўйишди, мақтаб қўйишди да. Кейин сон нормально дешти, чанчи қўйиб олишди, нормально всё было. Ну, яна сиздан кутамизми бунақа нарсалар элиши мумкин эмас эканми? Shunaqa необычный съёмкалар, показлар. Ой, мен хохламанман, конечно, сизларни yanada удивлять қилиш, потому что это мана ишёрам одамларни удивлять қилиш, фақат ҳайрон қолдириш, енгликлар билан ёндириб куйдириш ҳам мен, короче. Но, манимча полибон бўлади. Яна ақлимга нимадирлар келиб қолади, қиламан. Мен қилмасдан қўймайман. Манимча бу ҳақда подробно гапирмаганингиз ҳеч кимга, бизда биринчи марта бўлди, яна эксклюзивный. Да. А ўзи у енгилик тугамасидан сиз енги нарса олиб чиқдингиз. Қайердасан кен деб Magic City-да бирам кўтариб юрдингиз. У ҳам Россия ҳам ҳамма жоққа тарқалиб кетди. Охо, бу қиз тинч эмас экан деб. Ўтган сафар мумкин эмас дешидиб яна енгилик қилиб чиқдингиз. У нима учун? Ой, Magic City-да қайда бориш учун сава. Қайда боришдир яна Magic City-да? Йўғи. Одам, ой, вы такая красивая, можно с вами сфоткаться? Десам, меня выгнали с Magic City, потому что я очень красивая. Дедам, кетті мамна, бай-бай, хылхамбаге. Енді, конечно же, Узбекистан, енді мүмкін мас көпчілі жойда чүрші, слишком внимание тортыш мүмкін мас, почему не знаю. Енді, по-любому, енді контент бұ нәрсі, қайырда сән кен, барби, трендті болган үчін, там, көпчілі ішу мужа, деп чыққаннан кейін, маған дедім, бұ нәрсаны сал o'zbeklashtirish kerak и Yevropa bilan bir birlashtirib balansini topish kerak dedim. Qayerda san keyin dedim. Biz peribor, biz ничего. O'zim yangi kolleksiyalarimda. Juda ham chiroyli obrazda. Barbie deb yurdim. Keyin topildimi oxiri? Voy, keyin oxirida o'zi mani gender rasmini olib ketish kerak edi. Ketadimi? Ish chiqib qoldi, o'shaning uchun ulgurolmay qoldim. Keyingi safarda. Yangicha trendda kiyib chiqsangiz, olib ketadi, всё. Lekin juda ham zo'r obrazizam yozg'am juda ham menga yoqdi. Shlapa-yu, вообще gap yo'q. Juda ham patli shlapa. Hammasiga e'tibor berdim. Я же тоже стилист, да, пара. Дизайнер. Вообще классно. Мен ularda har doim sizlar o'zi ko'p proyektlarda kiyimlaringiz olib turaman. Juda ham yoqadi. Ana qora kiyimingiz bilan ish olmadimdan. Bordi-yu qora. Yuzchuklari bor ana. Qozoqcha stilida siz yoqtirgan kostyumingiz. O'shalar bilan ishlolmadim. Alisher uzoq qo'ymadilar Xonsaroyga. Kiyim bo'lmaydi, boshqa yana kiyim, oq kiyim kerak ekan, men qora kiyim olib qo'ydim. Dedim, ularni keyingi safar keyingi safar yoqtilar. Endi o'zingiz fantaziyangizmi bo'lsa, obrazlar qilib ishlaymiz hali. Ko'plar jurnalist deb o'ylaydi bu kursda, chunki dizaynerligini bilishmaydi, jurnalist boshlovchi deb. Universalni. Да, универсальный. Карасия тоже вот универсальная. Вот. Мене мақтап қойыштырсам. Кейінчәлі мақсадларыз сізді коллекциялы чықарасымен енді показлады. Йоки же масс-маркетке харакет қолман дедейіз. Фақат масс-маркет өп қоладым. Масалан, өзі етіп өткенімде, Турциядан кеген пайтым, Өзбекистанге маңы ниятым, бірінші блогерлік тарафлама, блогер болыш, кейін блогерлік тарафтан қанадыр стилләні өргетіш, диктовать стиль, ундан кейин уже как раз бренд очиш, ўзимни стилимни и бу тарафлама сотиш, и вот бутун дунёга ўзимни стилимни сотиш, короче, менинг ниятим. И ҳозирда уже, Худо холаса, мактаб очимонман, модельная школа, не только модельная, конечно же, вот там модель деган бўлади, актёрский ҳам, жуда ҳам кўп универсальный жойлари бўлади.
Yüksel dedim ben. Yeni içe joyları buladı. Mesela kopçuluğu agensiyle de buğma genlerse buladı. Çünkü ben aynen adamlarını fakat çırağı iş alıp kalışı üçünmez. Uzunu talantıya iş alışı üçün. Üniversitelini buluş. Hazır üniversitelini buluş mu odada? Prensipi. Hazır bir prosta krasif eti ne interesli. Ben mesela bir de model kese, ben model ben ise iç o diyeyim. И потом, Дима, просто ты красивая и все, Дима. Потом что, Дима? Келеджиден и макласан, Дима. Окей, там, укуш, отчим, муку, я нашу стандартный модель ланч парш. Чума, нет. Зачем это? А ну, как сказать, модель лана узуна, юналишина, харбитта одам, узуна, в принципе, стиль бар, направление свар. Уша, одам лана именно комплексина удастан чыкып, узуна кабул кылып, уверенностьсини ошириш учун, ўзини қабул қилиб севиш учун бўлган битта аталган битта курс очмоқчиман. Ҳам ўзингизни стилингизни топасиз, ҳам харизмаңиз бўлади, ҳам бунтарка бўласиз. И вот ўзингизни направленияңиз топиш учун, ҳар бит индивидуальный стиль топиш учун школа очмоқчиман. Bitta stilda emas, har bitta odam individual ishlayotgansiz shu. Да, har bitta odam. Shu modelni o'qishingiz qachon ochiladi? Hal etmagansiz. No, уже babaram bo'ladi-ku, qachonga rejalashtirganlaringiz? Birinchi prinsipi sentyabr dedim. Qaravam, chunki sentyabr ulgurmayapman. Keyin oktyabr hozir deb turibman. No, bir oydan ulguramanmi yo'qmi bilmayman, chunki hali arendaga joy qaravamman. O'zim ham tayyorlanmayapman moralni, потому что men o'zim hech qachon o'rganmaganman, lekin o'rgatishim kerak. Bu narsa tam negramotna deyishlar mumkin, no. Uzunmu maksimal derecede optimine kep çıkan oldu. Mana masalan, kak skazati, mana stilimi hammayam kabul kılmadı. Lekin kabul kıldırmamman iyi kıldırdım am desem bo'ladi. Hozir men odamlar nima uchun hozir intervyuda o'tiribman. Odamlar meni uje hurmat qilgani uchun men bu yerda man. Дорогие, поэтому sizlarni ishonchingiz menga kuch beryapti i вот shundan kep chiqqan holda endi xudo xolasa kurs ochaman i nima deb aytdik o'zi? Qachon ochilish? Qachon ochilma? Nu vot xudo xolasi ochaman. 2 oyda maksimum. Nasib qilgan kunda ochadilar. Biz birinchilarda ham boramiz. Xohlasangiz ochilishiga. Chaqirsangiz agar boramiz. Balkim o'zim ham o'qiyman. Biroq o'zimni xarizmamni topishim. Xudo xolasa. Ya тоже хочу быть бунтаркой. Конечно. А ты фақат нежды вопьюрма, она там бар бьюрма. Да, не надо, не надо. Туфлилар здесь штрафмас, манисты. Да, да, да. Мамна койох кимды бэлэд курсат бой. Мамна койох кимды кесла. Братс болесла, барби болмисла. Барби болеш и так хамма бэлэд. Но братс болеш хамма ян бэлмит. Приену болеш. Такие дела, дорогие. Все, курс ochildi уже. Hozirdan bo'ldi. Birinchi o'quvchingiz ham bo'lib keldi. Reklama, reklama. Reklama pauza bo'ldi. Hamma dizaynerga beradigan savollarimiz O'zbekistondagi top 3 ta dizayner. Sizning fikringizcha. Juda qiyin savol bo'ldi. Nigora Hashimova. Juda ham hurmat qilaman Nigora Hashimovani. O'zlarini ham pokazlarda model bo'lib chiqdim. Kolleksiyalarda haligacha modellar bo'lib ishlayman o'zim ham. Topovoy dizaynerlar bilan faqat modellik qilaman. Так, ikkinchi dizayner, конечно же, Dilnoza Umrzakova. Juda ham talantli ayol, ham yosh dizaynerlarga ko'p yordam berganlar, aynan menga ham ko'p yordam berganlar, aynan ularni yordamidan keyin o'zimda даже kuch topdim, motivatsiya topdim. Eshiklar ochildi ulardan keyin, qanaqadir, конечно же, вот yana ham kuchli bo'ldim ularni poddержкаlaridan keyin. 3-chi dizayner Dildora Kasimova. Juda ham yoqadi, как она вот поддаёт себя тоже. Фотосессиялары, aynan вот ko'pincha фотосессиялары yoqadi. Конечно же, hammasi natsionalniy bo'lib qoldi. Национальный, но европейский ноткалары ham bor. Да, европейский ноткалары бор. Мысалы, Анордыки көпінші фақат вот национальный бөп қуатты. Национальный. Нигора Хашим, мәні келекін жүтті ам необычный стиль. Да, да, да. Уличный стрит такой, да. Ну вот, үшті дизайнер. Төртінші ман. Аз біріншісі ман дейшіз керек еді. Да, ну. Yengillik qilib. Unda keyingi savolimiz qiz bolani garderobida bo'lishi kerak bo'lgan 3 ta narsa.
Garderobda birinchi o'rinda необычные очки. Ya'ni bu narsani meni profilimdan bilasizlar, juda ham ko'p kolleksiya ochkilarim bor, bir ham kattasidan to ingichka matritsalarigacha har xilcha. Vot magazinim bor, o'zim ham Nitvaya Us, ko'pchilik biladi bu magazinni. Faqat сразу yangi kolleksiya kelsa, menga telefon qilishadi, hammasini olib ketib qolaman, ifso o'sha qolmaydi o'sha magazinda. Shuning uchun prinsip bilmaysiz u magazinni, faqat men orqali bilishadi u magazinni. Siz stilizga qilib mos qilib chiqarishganmi deb o'ylaymanda ko'pincha. Ili sizni magazinizmi deb o'ylagan edim boshida. Da, ko'pchilik hali faqat sizda ko'rganman. Tipo, achki man, achkingiz nechi pul? Men achki magazini emasman deyman, просто для стилизации qilaman. Ikkinchisi, конечно же, yarki oyoq kiyim. Yarki oyoq kiyim bo'lishi shart. Вот tepa bilan pas уже yarki nimadir bo'lsa, men bitta уже jinsi rubashka kiyasizmi, ko'ynak kiyasizmi, там kostyum, kombinezon kiyasizmi, уже вообще farqi yo'q yani. Butta уже o'zingizni badaningizga havola, уже там kilogrammingizga, o'zingizni там вкусingizga bog'liq, настроеньingizga bog'liq yani. O'shaning uchun самое главное ярко, яркий обувь и вот очки. Kosmodinistdagi obrazlar necha puldan boshlanadi va necha pulgacha? En arzon kiyimlar 270 mingdan boshlanadi. Mana bu kiyimni o'zi ham 350 ming turadi mana bu. Chunki ham yurukavalari ham bor buni, adelni kiyiladi. Chunki o'ranganlar uchun da, hijobliklar uchun ham ichidan birinchi naq kolgotkaga o'xshagan rukavalari bor. Naqa не просвечивает. Kiyim ustidan gipyurova rukavalar tushirib olsa bo'ladi. Plus ro'mol, ya'ni ichidan ishton yoki shim, shim ustidan hozir ko'ynak yubka kiyish prinsipi trendda. Bu narsani ham aytib o'tganman. O'zim bloklarimda. Вот. Shunaqa 350 ming вообще sutekin deb o'ylayman bu narsani. Bu narsa uchun juda ham zo'r narx. Ko'pchilik aytadi, nimaga bunaqa arzon, nimaga bunaqa arzon. Bu odamlar birinchi ko'zi o'rgansin, keyin qimmatlashtiramiz ya'ni. Ha, pokazdagi kolleksiyalaringizchi, ular bamaram limitirovanniki, ular qimmatroqmi yoki ular ham hammaga dasturiy narxdan? Pokazdagi obrazlarim ko'pincha aynan arendaga, syomkalarga tushadigan kiyimlar, там kliplarga, sahnaga kiyiladigan narsalar bo'lganligi uchun, prinsipi qimmatroq narxi, конечно же, limitirovanda, chunki bitta dona egzemplarda hali ham turibdi hammasi. Вот faqat arendaga ishlaydi ular. Ular prinsipi mening nomimni ko'tarish uchun, odamlarni esda podsozatsiyasida qolishi uchun u narsalar qilingan. A так bazvi kiyimlar ham bor, kosmetik notkalari bilan. Вот, так давла қымбатроқ. Ўзи у кийимлар показга чиққанингиздан эсда қолган, юришингиздан эсда қолган. Биринчи ўзи чиққанингизда вау бўлиб чиққансиз, ўзи ҳам жуда ҳам эсимда қолиб кетган, менимча бошқалар ҳам эсда қолиб кетган. Насамдил бу отвлекающий манёвр бўлган, чунки орқада вообще как всегда дурдом бўлган. Показда ўз оддий ҳол у. Да, это нормальное явление, но модельларим қопол говорят, они голые стоят. Нима кий, нима кий деятди. Mamam naqa Madina Mahmudova deyapti, deyishyapti уже sahnada, men уже ko'zim ko'rmayapti de nima kiyish kerak, oyoq kiyim. Ammo shu tilim bo'lmay qolganmi o'sha payt shunda? Yo'q, bo'lishgan. Vot qaravonman. Yubka, yubka nada nayti, qaravonma, qaravonman. Где yubka deyapman de. Yo'q yubka o'sha, oyoq kiyim, oyoq kiyim. Ammo chu naniki deyapti de. Kiyim где bo'lib qoldi de. Ham bittasi keladi, men bu где deyapti. Hammasi 3 ta model kelib, men уже boshim yorilib ketdi de. E bo'ldi, всё dedim de, sahnaga chiqaman, nima bo'lsa bo'ldi dedim de. Uf dedim de, просто ходила. E xudojon, bitta kruk qolgandan keyin stilistim chiqsin dedim de. Keyin realni ulgurdi u ham, chiqdi. O'riyoda anu nima balodirlar qilib kiydirib tashlashdi, no umuman boshqacha vid bo'lish kerak edi, na samom deli. Stilizatsiya ko'proq bo'lish kerak edi, stilizatsiyaga vaqt yetmay qoldi. Ko'p aksessuarlar yetishmadi, stilistim juda ham sekin ishladi, to'g'risini aytsam yomonlamoqchi emasman, no fotosessiyadagi obrazlar juda ham boshqa, ya'ni professional podacha bo'lgan, вот pokazda vaqt kam bo'lganligi uchun ham вообще
hiç narsa ulgurmadi yo'non shu bilan udivich qilgan bo'lsa ham shunga ham xursandmiz. Va biram zo'r chiqqan. O'zi pokazda har doimgida oddiy hol 2-3 minut ichida hamma obrazni yechintirib, kiyintirish nereal. Mana birinchi pokazlarimni shok qilib qo'yganman. Qanaq qil, i ham korset bo'lganday. Voy shokda yig'lab yuboray deb chiqib, yo 15da kim ulgurganmiz. Endi sizda ham shu birinchi debyutni bo'lgan, o'tdi ham ko'chada bo'lgan вообще ko'rib, qarshiligini ko'rib Ну яхшы, охырды бабырым зор подача кылып бергенсиз. Ну кейинчалык фотосессияңызды койдуңуз. Оларда вообще нереальный образ болуп турупты. Чыралы болуп. Да, лекин реально мынака фотосессияны халы эч кайсы новичок дизайнердан көрмөгөн. Факат şu ташкарыда такой лайф кылып алып ташашады. На лайт тебе мен алып ташашады. Так мынака коммерческий кылат да. Да, коммерческий кылат. Аны слишком подачасы кымбат, но кийимлер арзан. Поэтому Космодинске келиле алып калыйла. Тигеп болот уже дейм. Да. Мадина, ба рахмат каттакан сизге. Маза кылып гаплаштык өзү ам. Кандай тез өтүп кеткенин билбей калдым өзү. Жидде амга тез өтүп, маза кылып гаплаштык. Мына уже саволларыбыз ам тигеди. Сизге ам, бизге ам ишибиз бар. Эң авалы рахмат каттакан сизге вакыт ажыратканыңыз үчүн. Sizga rahmat. Realni men o'zimam bir marta intervyu berganman, no hayotimdagi ikkinchi intervyu va bunaqa o'tadi deb o'ylamadim. Bunchalik bemalol ozgina hayajon bo'ldi boshida, keyin hayajon yo'qolib ketdi. Tipo masoq просто gaplashib o'tirdik o'sha. O'rtoqlar gaplashib o'tirgandek tez o'tib ketdi. Sizlarga ham qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Sizlar bilan ham gaplashib o'tirgandek bo'ldi deb o'ylayman. Uchinchi litso bo'lib. Kommentariyda kutib qolamiz hammani, qanaqa nima bo'lganini, yoqdimi, yo'qmi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sizlarning otsufilarni kommentariyada kutib qolamiz. Hammaga pokka.